Qizlar, yuraklaring siqilmasin. Mana доставка lar yig'ilyapti, go'zallarim. Biz ikki kishimiz, ulgurolmayapmiz. Mana hech xavotir olmasdan bemalol uxlayveringizlar. Mana Jarqirg'onnikini tayyorlab qo'ydik. Mana bu o'zimizga uyasnikini tayyorladik. Mana bu Termizniki. Bular tayyor bo'ldi. Mana bu esa Oltinsoyniki. Oltinsoynikini endi hozir taxlayapmiz. Qolganlar mana hali bor, sochiqlarimiz bor, tashqariga ham bor. Sochiqlar вообще ko'p kelgan. Shunday shoshilmasdan ham olaversa bo'ladi, o'rtoqlar. Endi ertaga, Xudo xohlasa, qolgani. Endi hech xavotir olmasdan, menga qolmay qoldi, menga javob bermayapsiz, voy opa deganlar, личка ga qarolmayapmiz, iltimos. Доставка lar yig'ilyapti, xavotir olmasdan uxlayveringizlar. Xayrli tun. Mana keyin mana bu sochig'imiz ham, bu 100 sochiq 13 000, 13 000dan 13ga to'g'ri kelyapti donaga olganda.